Assalomu alaykum, BBC O'zbek muxlislari. Bugun studiyada, Moskvadagi studiyada siz bilan men Sohiba Hayitboyeva va bizning mehmonimiz sotsiolog tadqiqotchi, Oliy iqtisodiyot maktabi bitiruvchisi Javohir Hojiyev. Javohirbek, xush kelibsiz. Rahmat Sohiba opa, taklif qilganingiz uchun albatta juda mamnunman. Biz bugungi mavzumizni mana shu muhojirlarni Rossiya jamiyatidagi adaptatsiyasiga bag'ishlashga qaror qildik. Migrantlar, ayniqsa o'zbekistonlik migrantlarning Rossiya jamiyatida, misol uchun, ishlagani, kelganmi, o'qiganimi, ularni umuman moslashuvi qanday kechadi? Siz ko'p yillar migrantlar hayotini o'rgangansiz, tadqiqotlar o'tkazgansiz, hali ham o'tkazib boryapsiz. Ularni mana shu adaptatsiya jarayoni, ularda o'zi moslashishga xohish bormi yoki yo'qmi? Mana shu haqida ozgina gapiring, keyin yana davom ettiramiz. Albatta, mana shu Oliy iqtisodiyot maktabi universiteti magistraturasiga o'qishga kirganimdan so'ng mana shu tadqiqot ishlarimni boshladim va bu menga juda qulay bo'lgan tomoni shu bo'ldiki, men o'zbek tojik tillarida gapira olaman va shu muhojirlar orasida yurib shu tadqiqot ishlarimni olib borganman. So'rovnoma kartochkalari tarqatib o'sha ma'lumotlarni yig'ib borganman. Keyin o'sha magistrlik mavzuimda o'sha tahlil qilib natijalarini shu narsani maqola qilib chiqardik. Yana boshqa bu tahlillaringizda kimlar ishtirok etgan? Misol uchun, faqat o'zbekistonlik, tojikistonlik mehnat muhojirlariga mo'ljallanganmi yoki yana boshqa migrantlarni nima qamrab oladimi bu? Avvalida shu meni shu domlam bilan kelishilgan holda bu narsa tuzildi, o'sha plan, reja, dars rejasi. Va biza shu O'rta Osiyodan kelgan barcha migrantlarni, muhojirlarni o'rganib chiqib va ularni farqini bir-biridan ko'rib shu narsani tahlil qilmoqchi edik. Lekin bu juda ham katta научна работа, ilmiy ish bo'lib ketishi ma'lum edi. O'sha uchun juda katta informatsiya to'plamaslik uchun biz shu o'zbekistonliklar va tojikistonliklar guruhasini tanladik va shu ikkita guruh orasida o'tkazilgan so'rovnomalar va tadqiqotlar ishlarini keyin bir-biri bilan taqqoslab ko'rdik. Mana shunda qarang, taqqoslashlarda o'zbekistonlik mehnat muhojirlarini boshqa markaziy osiyolik mehnat muhojirlardan qandaydir keskin farq qiladigan jihatlari bormi yoki ular o'xshashmi? Agar farq qilsa, nimalari bilan farq qiladi? Endi avvalambor farqlari juda bilinarli jihatda. Bu masalan psixologik tomondan jihatdan farqi bor, chunki tojikistonlik fuqarolar ichida bir qaynsam fikrlash doirasi umuman o'zbekistonlik fuqarolar fikrlash doirasiga to'g'ri kelmasligi mumkin. Masalan, qaysi mavzularda? Masalan, endi shu bir narsani inobatga olish kerakki, O'zbekiston iqtisodiyoti, O'zbekiston geografik jihat tomonidan, O'zbekiston madaniyati va mana shu oilada olingan bilim va maktabga olingan bilim ko'nikmalari boshqacha bo'lishi mumkin. Boshqa davlat fuqarolariga ham bu narsa boshqacha ko'rinishi mumkin. Shu yerda ular orasida juda katta farq ko'rinishi mumkin. Masalan, men o'zimni savollarim o'sha aprosnik savolnomamda bir xil savollarni yozgandim. Masalan, hozir juda ko'p tojikistonlik fuqarolar kelajakda
o'zlarini hayotlarini o'zlarini kelajaklarini Rossiya bilan bog'lab qolishga intilishadi. Bu narsa nimadan namoyon bo'lyapti? Savollar bizada bor edi. Masalan, siz kelajakda farzandlaringiz qayerda ta'lim olishini xohlardingiz? Maktabga yoki kollejda? Ko'pchilik o'zbekistonlik fuqarolarimiz farzandlari O'zbekistonda maktabni tugatib, o'sha yerda bilim olishlarini xohlardi. Endi men aytmayman 100%, lekin ko'pchilik xohlardi O'zbekistonda bilim olishini farzandlarini. Tojikistonliklar ko'pchisi xohlaydi rus tilini o'rgansin, rus tilida yaxshi gapira olsin, maktabga borsin, ruslarga qo'shilib ketsin, kelajakda rus tilida yaxshi gapira olib, yaxshi ishga qolib, Rossiya fuqaroligini olishiga ham rozi bo'lyapti. Mana shu paytda bular orasida уже qanaqadir bir tafovut, farq. Farq sezilardi. Masalan, bizada mana bu integratsiya tomonlari o'rgangan paytda ko'pchilik mana bu tojikistonlik fuqarolar, qirg'izistonlik fuqarolar bular integratsiyaga tayyor, mos, shu narsaga intilishadi ko'pchiliklari. Ularni strategiyasi shuki, avvalambor o'zini fuqaroligini yo'qotmasdan turib, Rossiya jamiyatiga kirib borish. O'zligini yo'qotmasdan turib, o'sha jamiyatga kirib borish ham O'zbekiston ham Tojikistonda yashab turib, Tojikiston fuqaroligini saqlab qolib, yoki Qirg'iziston fuqarolariga ham shu narsa ko'rish mumkin namoyon bo'ladi. Rossiya fuqaroligini olib, Rossiya jamiyatida yashab turib, shu narsaga ikki davlat orasida bo'lib turishni xohlashadi ko'p kishi. Mana shu narsa namoyon bo'ladi. Lekin nimagadir o'zbekistonlik fuqarolar tomonidan bu narsa unchalik sezilmaydi. Ko'p kishi bilmayman nima uchun bunday bo'lyapti. Ko'p kishi Rossiyaga o'zbekistonlik fuqarolar vaqtinchalik kelishadi, vaqtinchalik kelib ishlab pul qandaydir miqdor pulni masalan ishlab topib o'zini ishlarini qilish uchun qaytib borishadi. O'zingiz masalan men o'sha so'rovnomangizda men qatnashganman qiziq uchun o'sha hamma savollariga javob berib chiqqan edim. Hatto bir-biriga o'xshash savollar ko'p, lekin bunday qarasa ma'nosi farq qilar edi savolni ma'nosidan. O'qib chiqib o'zim kuzatishlarim bo'yicha faqat o'sha psixologический anaqa ruhiy tomonlari yoki jamiyatga moslashuvini emas, u yoqda migrantlarni diniy qarashlari haqida ham savollar bor edi. Siz masalan o'zingiz kutmagan mana shu jihatlar qayerlarda bo'ldi mana shu tomonda? Endi adaptatsiya bo'layotgan paytda bir necha xil shu faktor deyishadi, o'sha faktorlar to'siqlik ko'rsatishi mumkin yoki наоборот o'sha narsaga yordam berishi mumkin. Bu birinchi navbatda fuqarolik identifikatsiyasi, etnik identifikatsiyasi o'sha millati va diniy e'tiqod identifikatsiyasi qaysi dinga mansub. Masalan, juda ko'p tadqiqotlar bor. Masalan, musulmon diniga e'tiqod qiladigan insonlar boshqa dinlarga kirib borishi juda qiyin. Lekin ular boshqa din mansub insonlar bilan yaxshi kelishib boradi. Chunki bu o'sha islom dinida har bir shaxs qat'iy nazar qaysi din vakili bo'lishidan qat'iy nazar u avvalambor inson sifatida ko'rilishadi. Boshqa din vakillari faqat o'zini dinini qaynsam bilishadi va boshqa din mansublariga unchalik qiziqish yo'q. Unchalik yaxshi qaramaslik mumkin. Bu holatlar ham masalan o'zimiz Rossiyadan ko'rishimiz mumkin, chunki siz ham yaxshi bilasiz Xo'xbo opa, ana bu Qurbon bayramlarida yo namoz paytida juda ko'p yig'ilgan joylarda ruslar bu narsaga qandaydir bir
salbiy qarash mumkin, qanaydir bir yoqtirmasligi mumkin shu narsa. Shu o'sha uchun bu narsa bor. Mana bu sotsiologiya o'zi juda qiziqarli fan, u faqat jamiyatni fikrini o'zgaradi, jamiyatshunoslik deyiladi. Mana shu sotsiologlar bu o'rganishlarni, tahlillarni to'plab, keyin yana u natijaga erishish uchun biror joylarga topshiradimi? Buni natijalari yo shunday qolib ketmasa kerak. Nimalar? Albatta. Mana bu xalqaro maydonda hozirgi paytda bu Rossiya Federatsiyasi o'zini chegaralarini boshqa davlatlar bilan ochiq muloqot qilish natijasi, bu ham o'sha sotsiologlar bergan tahlillarni natijasi, chunki avvalambor bu 10 yillar mobaynida qilingan tahlillar va mana shu tadqiqotlar natijasida shu narsaga kelib chiqdiki, shu mana shu fuqarolar, mana shu boshqa davlat fuqarolari jamiyat, Rossiya jamiyatiga kirib borishiga tayyor yoki kirib borishi mumkin degan tahlillardan keyin, albatta Rossiya masalan Armeniya davlati bilan hozirgi paytda chegarasiz munosabatlari bor. O'sha tamojini sayuz deymizmi yoki Yevroosiyo ittifoqi deymizmi, mana shu Qirg'iziston bilan ochiq ittifoqda, Qozog'iston bilan bu albatta bu juda katta masshtabli qadam, chunki bir ittifoqqa kirish yoki bir ittifoqqa boshqa davlatni olib kirish bu juda ham katta mablag' talab qilinadigan, juda katta o'zgarishlar kiritish mumkin davlat siyosatiga va iqtisodiyotiga ikki davlat, chunki bu yerda уже o'sha bojxona, soliq va chegara, juda katta qonunlarga o'zgartirishlar kiritish kerak ikki davlat tomonidan hamda. O'sha uchun bu behudaga o'tkazilmaydigan ish, tadqiqotlar o'tkazib kelingan va hamma vaqt o'zini qanaydir bir natijasini ko'rsatgan. Oldingi suhbatimizda siz bilan kuzda ham bir suhbatlashgandik. Mana shu tadqiqotlarning natijasida o'sha rus tilini yaxshi, mukammal egallagan insonlar, migrantlarga fuqarolik olish tartibi yengillashtirilgan degan fikrni aytgan edingiz. Yaqinda yana bir masalan migratsiya bo'yicha qonunlarda o'zgarishlar bo'lyapti. Keyingi yillarda mana shu tadqiqotchilar tomonidan shunga o'xshash loyihalar taqdim qilindimi Rossiya hukumatiga? Yo faqat o'sha bitta bilan cheklab qolindimi? To'g'ri, mana shu nositel ruskoy yuzika, mana shu loyihasi natijasi, kelib chiqish, shu loyihani kelib chiqish birinchi natijasi ham shuki, tahlillar shu narsani ko'rsatdiki, juda ko'p ruskoyazichni, rus tilida yaxshi gapira oladigan insonlar bor va ularni oldindan yashab o'tgan qarindoshlari bo'lgan. Shu narsa agar arxiv tomonidan haqiqatdan ham dokazatelstvo olib kelsa, shu isbotlab bilsa, bemalol o'sha Rossiya fuqaroligini olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu juda ham tezkor yo'l. Bu uchun shart emas 3 yillar, 5 yillar kutish. Bu juda ham o'z vaqt ichida olish mumkin Rossiya fuqaroligini. Bundan tashqari hozirgi paytda yana endi bu ma'lumot hozircha unchalik ochiqligiga aytilmayapti-yu, lekin hozirgi paytda mana shu juda ko'p juda ko'p fuqarolar uchun o'sha разрешение на временное проживание, vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnoma, kvotalarni ko'paytirish ko'zda tutilgan. Bu shaxsan o'sha prezident apparati tomonidan taklif berilayotgan loyiha, o'sha ayrim bir ish
muassasalari agar murojaat qilsa agar mana shu xat asosida yoki qandaydir bir o'sha fuqaroni maqsadi yoki qandaydir bir причинасы sababi agar bo'lsa agar albatta bu narsa komissiya tomonidan ko'rib chiqiladi va o'sha kvota beriladi va bu o'sha разрешение на временное проживание olgandan keyin fuqaro albatta patent olishi shart emas bo'ladi. Hujjatlarida yengillik bo'ladi, lekin tomoni borki, uni ham o'ziga yarasha juda ko'p noqulaylik tomonlari bor, chunki налоговая инспекцияга hujjat topshirish kerak, o'sha qayerda ishlab turishi, o'shani справкасын olib kelish kerak. Vaqtida o'sha 2 NDFL deydi, o'sha справкаларни olib kelib, hammasini deklaratsiyasini to'ldirib, bu ham o'ziga yarasha tashvishlari bor. Unga ham hujjatlar yig'iladi. Hujjatlar yig'ilib turadi. 6 oydan ko'p uyga borish mumkin emas. O'zini ograniченияләре бар. Чеклашлары бар. Масалан, ikkita нарушение бөлде, например, bitta административный, ikkinchi административный органдан кин аннулируется бөлүш мүмкин. Оша разрешение на временное проживание. Йоки суд мухокамасы белән у нәрсе аннулируется бөлүш мүмкин. Һәр хил вазият бөлүш мүмкин. Яхшы. Rossiyada mana shunday migrantlarni muammolarini o'rganadigan institutlar yoki o'sha maktablar ko'pmi, kammi, qancha? Endi Rossiyada juda katta institutlar mavjud. Yo, aynan o'sha migrantlarning muammolarini, nimalarini o'rganadigan. Umuman olganda shu sotsiologlar. Ularga qiziqmi o'zi? Masalan, chetdan qaraganda deyarli Rossiyada migrantlar hayoti unchalik ularga qiziqmasday tuyuladi. Albatta qiziq. Masalan, men O'zbekistonda Buxoro davlat universitetida o'qigan paytimda bizda sotsiologiya fakulteti bor edi. Yo, siz endi o'zingiz migrant bo'lganingiz uchun sizga qiziq mahalliy aholiga sotsiologiya fakulteti bor edi. Keyin keyingi yil u fakultetni yopishdi. 2 yildan keyin yana ochishdi. Bu deganiki, o'sha soha mutaxassislariga ehtiyoj yo'q. O'zbekistonda sotsiologlar qanday desam, ular o'rganadigan mavzuni o'zi yo'q. O'rganadigan mavzu ko'p, nima deyapsiz? Hozirgi paytda bilish mumkin ko'p, lekin biz o'qigan paytda sotsiologlar uchun unchalik yaxshi, chunki sotsiologiyani moliyaviy jihatdan ham uni ham qo'llab-quvvatlash kerak. Rossiyadagi misol uchun sotsiologlarga kim homiylik qiladi yoki ular qayerda? Mana shu mavzuga hozir siz bilan muhokama qilamiz. Rossiyada bo'lsa, birinchi navbatda bu o'sha vazirlar mahkamasi tomonidan ma'lum miqdorda grantlar ajratiladi. Endi bu ham o'sha pravitelstvo tomonidan pul ajratiladi ayrim bir yo'nalishlarni o'rganish bo'yicha. Lekin uni ham qanday desam, har xil institutlar ham olib bilmaydi. U tender asosida beriladi. U yerda ham juda katta komissiya yig'ilishadi, o'tkaziladi va o'sha qaysi institutlar, qaysi tadqiqotlar o'tkazish bo'yicha da'vogarlik qilgan bo'lsa agar, o'sha institutga o'sha pul miqdori ajratiladi va o'sha institut shu masalan 2 yil, 3 yil mobaynida o'sha tadqiqot ishlarini o'tkazadi. Bundan tashqari Rossiya o'ziga qanday desam, может себе позволить. Имконияти етарли. Өзіге... Өзбекистан социологлар үшін үнче көп пул ажыратмайдымы? Россияга бу нәрсе жуда хам керек. Бірінші навбатта, чөнки айнан шу мухаджирлар, шу мигрантлар томонудан жуда катты бюджетге пул келяпты. Бірінші навбатта. Ва бу пуллар енді бірінші навбатта йоқ жойдан келяпты. 4,5 мың ар ой bir kishi to'lab tursa-da, kapilkaga yig'ilyapti u pullar. U kaznachi etot sami. G'aznasiga pul bor. O'sha uchun aynan shu insonlarni kayfiyatini o'rganish uchun pul ajratish qaynsam nejalka.
ularni o'zini xarajatini bir qismini o'zlariga ajratishyapti deymi? Kelgan pullarni o'ziga xarajat qilishyapti. Lekin misol uchun O'zbekistonda ham o'rgansa arziydigan deylik, nima uchun mehnat muhojirligiga ketishyapti, to'g'rimi? O'sha siz o'qigan joyda ham shunaqa tadqiqotlarni olib borsa bo'lardi yoki nima qaysi davlatlarga ko'proq ketishadi, u endi hozir ko'pchilik biladi, lekin siz o'qigan paytlarda bu narsalar unchalik aniq emas edi. Yo, hozir ham agar izlansa tahlil qiladigan mavzular juda ham ko'p. Endi aholini o'rtasida ham hatto. Endi Rossiyada men aytmaymanki, juda ham bu yerda sotsiologiya rivojlangan. Lekin borligi bilinadi. Borligi bilinadi, lekin bu Moskvada bilinadi. Chet joylarda bu narsa yo'q. Masalan, qaynsam Rossiyada bu narsa endi rivojlanyapti. Shu qaynsam 2000-chi yillardan keyin bu narsa avj topdi. Laboratoriyalar ochildi, maxsus institutlar ochildi, maxsus grantlar ajratildi. Bu narsaga juda katta e'tibor berilyapti hozirgi paytda aynan Rossiyada. Bundan oldin bu narsa umuman yo'q edi. Bu fan umuman rivojlanmagan darajada edi va ko'p o'sha talabalar ham o'sha 2000-chi yillardan oldin o'sha Yevropada o'tkazilgan tadqiqotlarni o'rganib, o'qib shu narsa bilan qaynsam o'z ilmiy ishlarini o'tkazib borgan. Hozir Rossiyada bu открытый лаборатория. Migrantlar kelgan, kayfiyatini o'rganish mumkin. Migrantlarni qaynsam o'rganish bo'yicha pul ajratilyapti. O'sha uchun men o'ylayman, juda katta imkoniyatlar bor, qulayliklar bor. O'sha uchun bu fan jihatdan rivojlanyapti o'sha. Migrantlar o'rganish bo'yicha yo boshqa masalan, o'tgan safar biz bir narsani yana gapirib o'tgandik. Siz aytganingiz, ayrim banklar sotib olishi mumkin qanaqadir bir o'sha tadqiqotlar natijasini. Mana shu natijani bir o'rganish, migrantlarning fikrini ular bilib sotib olishi mumkinmi degandim. Bu yerda bilamizki, o'sha muhojirlar masalan pul jo'natish O'zbekistonda yoki boshqa davlatga juda ko'p banklar xizmat ko'rsatishadi. Bu banklar orasida albatta konkurentsiya bor, raqobatchilik bor. Har bir bank xohlaydi o'zini o'sha viruchkasini, daromadini ko'paytirishi. O'sha uchun viruchkani ko'paytirish uchun nima qilish kerak? Qandaydir bir ta'sir ko'rsatish kerak yoki qandaydir bir o'sha fikrini o'rganib bir qulaylik yaratish kerak ularga. Aynan bizani bankimiz orqali o'sha pul jo'natmalari qilishini xohlaymiz yoki bizani bankimizga kelib o'sha bank kartochkalarini olib bizani xizmatimizdan foydalansin degan tomonlar ham biladi. O'sha bank tomonidan ham o'sha tashkilotlar tomonidan ham o'sha частный firmalar tomonidan ham bu tadqiqotlar o'tkazilishi mumkin. Moliyalashtirilishi mumkin. O'sha uchun bu yerda mutaxassislar birinchi navbatda kerakli Rossiyada va bu rivojlanyapti va qaynsam hozirgi kunda bu o'sha qilinayotgan ishlar, o'sha olinayotgan o'sha natijalari o'zini oqlayapti, foydasini ko'rsatyapti. Masalan, sizning hamkasblaringiz orasida bormi mahalliy aholini migrantlarga munosabatini ham o'rganadigan? Albatta, bizani o'sha institutimizda sotsiologическое исследование лабораториясы бор эди. У ерда нафақат мигрант Өзбекстандан, Кыргызстандан келген фикрин өрганиш бойынша, балки оша Россия аҳолисини өзини, ишан сорайтман. Россия аҳолисини өзини бошқа шаҳардаги ёки бошқа динга мас, ёки бошқа этник оша бошқа этник гуруҳга мансуб бўлган инсонларни insonlarga bo'lgan munosabatini o'rganishadi. Masalan, bizada ekspeditsiya guruhlari o'sha Osetiyaga borib, juda katta 2000
kishini so'rovnomasini olib kelishgandi. Kavkaz tomonlarida juda ko'p aproslar, o'sha so'rovnomalar o'tkazishadi. Ularni fikrini o'rganishadi, chunki ular Rossiya fuqarosi bo'lib turib, o'zini rossiyalik deb his qilishadimi yoki baribir o'zini qandaydir bir o'zicha o'ziga o'zi yashaydimi yoki jamiyatni ichiga kirib yashaydimi, o'zini Rossiyani bir qismiday his qiladimi? Endi albatta bu narsani aytish kerak emasdir. O'zi bir voqea esimga keldi. Yaqinda o'sha futbol natijalari endi Rossiya birinchi marta o'ynagan paytda endi g'alaba qozondi va keyin mana bir o'rtog'im bor, u Kavkaz tomonlaridan. Men kelib endi xursand bo'lib uni tabriklayapman. Men aytayapman: "Поздравляю с победой", deyapman. A u menga aytapti: "А я за Россию не болею", deydi. Men aytayapman: "Ты же россиянин", deyapman. "Как ты не болеешь?" U aytaptiki: deydi, bu rossiyaliklar agar yutib qolsa keyin o'zidan ketadi. Поэтому я не люблю, deydi, когда Россия выигрывает. O'rtog'i safi bo'ladigan bo'ldilar, Rossiya oldinda-yu. Endi qanday desam, bundan qanday xulosa shuki, o'zi rossiyalik bo'lib turib, o'zini o'sha davlati futbolda o'yinda g'olib chiqganiga xursand bo'lmay turib, endi bu qandaydir bir bu ham o'sha o'rganiladigan qanday desam yo'nalish. Nima uchun rossiyalik Rossiya pasportini olgandan keyin endi ular o'sha Rossiya hududida yashaydi, lekin o'zini qandaydir bir o'sha jamiyatni qismi deb bilmaydi. Ular qandaydir bir o'zini chetlashtirib, o'zicha yashash, qandaydir bir hayot tarzi boshqacha bo'lishi mumkin. Bu narsani albatta o'rganish kerak. Bu narsani albatta bu albatta davlat miqyosida bu narsa qaynsam o'rganilib, bu yo'nalishda ishlash kerak deb o'ylayman. Vaqtimiz oxirlab boryapti, Javohir. Siz yana bitta oxirgi savolim. Siz faqat mana shu tadqiqotlar payti muhojirlarning kayfiyati, hayotini kuzatib borasizmi yoki umuman o'zingiz ham baribir O'zbekistondan kelgansiz, o'zingiz ham mehnat muhojiri bo'lmagansiz, siz faqat talaba ishlab ketdingiz, immigrantsizda siz. Baribir mana shu o'zbekistonliklarning hayoti qiziqib borasizmi baribir kuzatib? Mani ishim endi, men pastani kuzatib, doimiy kuzatib boraman. Albatta qiziqaman. Hozir mana futboldan gap ochildi, chempionat vaqti, hozir migrantlarning kayfiyati qanaqa? Ular xursandmi yoki baribir patent boshqa o'zini tashvishlari bilan ovoramı? Oxirgi savolim. Endi hozirgi paytda ancha o'sha o'zbekistonlik, tojikistonlik fuqarolar kamayib qolgan. Bilmayman endi bu nima bilan statistika ko'rish kerak. Bilmayman nima bilan bu bog'liq bo'lishi mumkin. Lekin bu narsa rostdan ham shu narsa уже ma'lum bo'lyapti, o'sha zametno. Bu chempionat vaqtida. Hozirgi paytda chempionat vaqtida. O'tgan yillar shu paytda mavsum payti bo'lgani uchun kelishi ko'payardi. Hozir ko'pchilik hujjatsiz bo'lgani uchun chempionat vaqti Rossiyadan chiqib turishni ma'qul ko'rganda ko'pchilik tekshir-tekshirlar uchun. To'g'ri, bu narsaga obosnovanni javob bor, atvet. Chunki o'sha 1 yil oldin o'sha yozda patok ko'payadi yo'ldan keyin. 1 yil oldin как раз o'sha iyun iyul oyida oylarida fuqaro kelgan paytda bir kun ichida, bir sutka ichida registratsiya qilishi kerak edi. Agar registratsiya qilishga ulgurmagan bo'lsa, agar registratsiyasi bazaga tushmagan bo'lsa, agar uni deport qilishga yoki unga zapret qo'yishiga haqqi bor edi. O'sha uchun ko'p kishi даже o'sha paytda ham deportga tushganlar ham bor. Bor shunaqa insonlar. Hozir nima bo'lyapti? Hozir iyun iyul oylarida shu holat kuzatilyapti, lekin 3 kun ichida shu narsa bilish kerak, o'sha registratsiyaga topshirib, o'sha bazaga kiritib,
bu juda ham rosti gap qiyin masala, chunki inson kelgandan keyin birinchi navbatda uy topishi kerak. Endi chemodanlar bilan ko'chaga registratsiya qilib yurmaydi. Uy topishi kerak. Keyin agar shanba yakshanba to'g'ri kelsa, agar yana dushanbani kutishi kerak. Keyin dokumentlarini topshirishi kerak. Keyin uni qaytib olishi kerak. Endi bu rostdan ham 3 kunga har kim agar Podmoskovye bo'lsa, yana u juda yana kelib ketib boshqa. O'sha uchun ko'p kishi qaynsam riskovat qilmayapti shu narsaga. O'sha iyul oylari tugagandan keyin mumkin kelishi. Yana bitta savol tug'ilib qoldi-da, tugatmoqchi edim. Mana bu migrantlarni doim kuzatib boraman, kommentariylarni o'qiyman. Nimagadir endi bunday olib qarasa, bor qonun. U xohlaydimi, xohlamaydimi? Rossiya shunaqa qonun chiqarib qo'ygan, patent to'lash shart, nima bo'lishi shart, nalog to'lash. O'shanga ko'ngan muhojirgina ishlab qolyapti Rossiyada yoki noqonuniy yurish afzal ko'ryapti. Lekin shunday bo'lsa ham ular doim hamma kasb egalaridan yordam kutadigan bo'lib qolgan. Men kuzatib boraman-da. Birortasini ko'rsatuvimizga chaqirsak ham, migrantlarga yordam bermasa nima kerak? Jurnalist bo'lsa ham nima yordam beradi? Luboy kasbdan yordam kutadigan bo'lib qolgan migrantlar. Vaholanki endi faqat huquqshunoslar, tegishli soha vakillari yordam berishi mumkin mehnat muhojir. Ular hamma nimalarga nima qilib qolganda, yordamga muhtoj sezamanda ularni. Chunki ana cho'kayotgan odam xasga yopishadi deydi-yu. Har qanday kasbdan yordam kutadi-da. Bu siz psixologiyani o'qigansiz, nimaga shunday? Faktiki ularda shans bor, ishlashni xohlamasa qaytib ketishi mumkin yoki Rossiyani qonuniga ko'nib ishlashga to'g'ri keladi. Chunki dot voice olgan bilan qonun o'zgarmayapti. Masalan, shuncha 2 yildan beri ko'tarilyapti. Siz psixologiyani ham bilasiz. Nima deb o'ylaysiz? Fikringiz? Endi to'g'ri, masalan, bir narsani to'g'ri tushunish kerakki, Rossiya hududiga keladigan insonlar bular qaynsam o'z davlatiga o'ziga mos, o'ziga loyiq ish topib bilmagan insonlar yoki ishlab bilmagan insonlar kelishadi. To'g'risini aytish kerak. Agar ish topgan bo'lganda yoki ishi o'zini ma'qul bo'lgan paytda yoki nisbatan ko'proq oylikni izlab. Hozirgi paytda, hozirgi o'sha davlat kursini, o'sha dollarni qarasak, agar ma'lumayman, bu yerda topadigan pulini ko'pisini xarajat qilib ketishadi. Avvalgi paytda, masalan, avvalgi payt bilan hozirgi paytni taqqoslab ko'rsak, agar ma'lumayman, juda katta pul yig'ib bo'lmaydi ishlab Rossiyada. Agar o'rtacha 30 ming olayotgan migrant, haqiqatan ham 15 ming bemalol xarajatlar ketadi. 500 dollardan ham kam bo'ladi. U patent to'lashi kerak, registratsiyaga to'lashi kerak, uyga to'lashi kerak, proyezdnoy sotib olishi kerak. Yana xudo ko'rsatmasa kasal bo'lib qolsa, juda katta xarajatlar bo'ladi. U strahovka polis haqida men gapirib o'tirmayman. Bir tishi davolash kamida 10 mingga tushadi. Rublga kamida. Polis o'tmaydi-yam ularga. Polis u faqat ekstranni, например, appendicit bo'lgan bo'lsa, agar срочно uni davolash mumkin bepul. Shulardan kelib chiqib, o'zbekistonlik migrantlarga qanaqa misol uchun tadqiqotlaringizdan, xulosalaringizdan kelib chiqib nima maslahat berasiz oxirgisi? Maslahat berishim endi bilmadim. Bilmadim Usxoba opa, endi albatta har bir inson nima niyat qilib, nima maqsad qo'yib kelgan bo'lsa, albatta o'sha maqsadiga erishishni xohlayman va kelajakda albatta bir kishiga tayanib, bir kishiga umid qilib yashamasdan harakat qilib, masalan, o'ziga kerak bo'lgan ma'lumotlarni qidirib, topib, o'qib, o'ziga qaynsam uverini bo'lib yurishini, ishonib yurishini albatta har kimga maslahat beraman, chunki masalan har xil holatlar bo'ladi. Masalan, 6 ertalab uchastkovoy kelib, eshikni taqillatib, hammani joyidan turg'izib, hammani odelga olib ketaman desam,
Bu ham noto'g'ri. Agar hech kim qonun qoidani bilmasa, agar hamma qonun chiqib qoidalarini ketsa, biling deysiz. Hamma chiqib ketaversa, agar bu ham albatta noto'g'ri, chunki albatta siz barcha hujjatlarni vaqtida qilgansiz, hamma o'sha kerakli hujjatlarni tayyorlab, pullarini to'lab, o'sha moliyaviy jihatdan siz o'zizcha qaysan bir kishiga, masalan, ne obyazan bir kishiga tobi emas. Tobi bo'lmasligingiz kerak, shu narsani bilishingiz kerak va hamma vaqt o'ziga ishongan holda yurishingiz kerak va bu tomonlar albatta vaqt bilan bu narsa hammasi yo'lga kirib ketadi. Lekin shu narsaga juda katta e'tibor berish kerak, chunki albatta ko'p kishi kelgan, masalan, ishlashdan keyin yaxshi dam olish xohlaydi. Shuning uchun albatta men o'ylaymanki, har bir inson o'sha qilgan mehnatiga yarasha yaxshi o'sha qilgan natijasini ko'rishi ham kerak deb o'ylayman. Va yana bir shu sizlarga beradigan maslahatim shuki, o'sha jamiyatda bo'lgan paytingizda atrofingizda masalan farq yo'q, qaysi millatga mansub, qaysi fuqarolikka mansub inson bo'ladi, albatta u insonga hamma vaqt hurmat bilan qarashingizni xohlayman. Chunki bo'lib turadi shunaqa paytlar, o'sha o'zimizni muhojirlar orasida ham hurmatsizlik tomonlar namoyon bo'ladi. Bir-biroga hurmatsizlik yoki baland ovozda gapirishda, o'zini tilida, o'sha jamiyat gavjum bo'lgan joyda tartib-qoidalarga rioya qilish, o'sha qaysam qonunlarni buzmaslikka harakat qilish va o'zini, masalan, dini vakillari, o'sha o'zini o'sha millat vakillarini obro'yini paymol qilmaslikka harakat qilish kerak, chunki saqlash, chunki masalan gapni to'g'risi, men juda ko'p payt bir narsaga e'tibor berganman. Masalan, ko'p kishi savol beradi, qayerliksiz yoki millatingiz kim? O'zbek deganimda ko'p kishi menga bir qiziq qarab qo'yishadi, aytadi, chunki siz o'zbekka unchalik o'xshamaysiz. Men aytaman, o'zbekistonlikman deyman. Keyin hazillab aytishadiki, xaznachi o'zbekni yaxshisi ekansiz deydi. Chunki albatta bu shundan dalolat beradiki, значит, ularga qandaydir bir salbiy stereotip shakllangan, shu o'sha o'zbekistonlik yoki tojikistonliklar ular unchalik madaniyatli emas degan o'sha fikr boshiga o'sha nima bo'lib qolgan, o'rnashib qolgan. Endi albatta bu meni yoki sizni yoki bizani o'sha tomosha qilib turgan insonlarni aybi emas. Albatta bu qandaydir bir yaxshi ish qilmagan insonlarni o'sha qilgan salbiy o'sha fikr paydo bo'lgan uchun shunday bilib qolgan. O'sha uchun hammaga yaxshi sog'lik tilayman. Hamma vaqt xonadonlaringizga tinchlik bo'lsin. Juda ko'p kitoblar o'qish kerak. Kitob o'qimasangiz ham o'sha, masalan, juda ko'p ma'lumot emas o'sha qonunchilik jihatdan qanday haq huquqlaringiz bor va nimalarga rioya qilishingiz kerak. Mana shularni bilsangiz o'zi kifoya, chunki har bir o'sha muhojir, migrant o'sha даже patent olayotgan paytda huquqshunoslik bo'yicha test savollarga javob berishadi. U yerga juda ko'p savollar emas, lekin baribir o'z uchun mustaqil shu narsani o'qib, o'rganib yoki bir yuristlar bilan maslahat qilib bilib olsangiz, agar albatta o'z uchun bu juda katta foyda bo'ladi. Chunki hozir Sohib opa yana 2 minut orasida. Endi ilhomingiz keldimi? Aha. Endi o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda menda ham shunday bo'lgandi. Bir payt bir shunday vaziyat bo'lgan paytda ozgina meni hujjatlarim
кандай айтсам подозрительный бөлүп көрүнгөндө ошо полиция ходумдарыга шубалуу бөлүп көрүнгөндө кийин мана уже судга жөнөтүп мана мага кандайдыр бир дело кылып эмнедир кылмокчу эди иш кылып ушу нерсе кийин ошо биле деген инсонго агар сиз на уровне ошо жакшы өзүңүздү ошо хукугуңарыңызды биле деген даражада гапырсаңыз агар улар кийин уже сизни кандай десем алдап билишмейди. Чунки ман эсимде 6-7 жыл олдун жүдө көп полиция ходумдары энди бу хакыктан бүгүн иш жүдө көп полиция ходумдары ошо өзбектерди шундай токтотуп ушлап сан регистрацияң базада жок бу фальшивый деп шундай отделге кетирип шундай пустой бланканы шундай коюп ана жерде имзо коесан имзо коесан фамилияңды жазасан деген пустой бланка ана шунака протоколдорду жүдө пачка пачкалап алган ошо вактыда да энди нече жылдар олдун ва бул протокол энди нима нарушение үчүн подпись кылынган нима маалыматтар жазылган буну эч ким билмейди улар просто шундай алып келишади 3 саат ушлашады кийин у мигрант озгина уже психологик нимага түшкөн пайтта кийин айтышады ё ана бул протоколго азыр кол коесам биз сенин паспортуңду беребиз кетесан болбосо сени судга жөнөтөмүз а у ушу паспортту алып бармакыроо качып кетиш үчүн ошо кол коюп кетишади энди мен айтмайман бул протокол ким үчүн керек нима үчүн керек ошо полиция ходумдарыга лекин бул нерселер билип акыкатынан болгон ишлер ошо үчүн бир жойго кол коесизми бир жойго келген пайтыңызга сизге бир кандайдыр бир гуноох кылганыңызды сизге масалан түшүнтүрмөгөн холда ошо нерсени сизге повесить какое то обвинение бойуңузга илмокчу бойуңузга илмокчу болгон пайтта албатта сиз хушёр болуң хама убакыт биле деген инсонго телефон кылып сурап ёки албатта сиз айтышыңыз керек я не понимаю по русски мне переводчика предоставьте деп албатта айтышыңыз керек чунки албатта бул конун доирасында ар бир ошо айбланучуга переводчик давлат тарабынан бепул такдим кылыныш керек бул нерсени билишиңиз керек билмегениңизди албатта сурашыңыз керек ошо үчүн хаммаларыңызга жакшы кайфият тилейман бул маслихатларны сизге жамиятны жакшылап фикрини өргөнгөн тадқиқотчу жамиятшунос Жавохир Хожиев бердилар сиз билан студияда мен DBC Өзбек хизматининг Москвадаги мухбири Сохиба Хайитбоева бўлдим. Эътиборингиз учун, ажратган вақтингиз учун сизларга каттадан-катта рахмат. Кейинги дастурларимиз орқали кўришгунча саломат бўлинг. Сау бўлинг.